Assalomu alaykum aziz do'stlar. Oldingi videoda stroyka obyektsmetralarini sozlab qilishni o'rganuvdik. Va normativ bazadan robotalarni, ishlarni, rassenkalarni topib, redaktorga jo'natishni ko'rib chiqdik. Endi shu smetalarni rasod qilishni ko'rib chiqamiz bu videoda. Qolgan smetalarga o'zim kirgizib chiqdim-ku. Şu smetalarni hammasini rasod qilamiz. Oldingi videoda ben bu nazvaniyada xato ketgan ekan, shuni ham to'g'rilashni ko'rsatib o'taman. Birdaniga stroyka obyekt smetalar nomida bironta xato ketgan bo'lsa yoki o'zingiz o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, belgilab turib, mana knopkani bosasiz, izmenit. Shu knopkani bossangiz ochiladi. Shu nazvaniyasi, mana oyna ochiladi. Stroyka degan oynasi shu yerda nazvaniyasini to'g'rilaysiz. Administrativ zdaniye. Okay. Hamma smetaga qo'shib chiqdik, smetalarni terib chiqdim o'zim. Endi rasod qilishni ko'rsataman. Har bitta smetani alohida rasod qilsa bo'ladi. Mana bu knopka bilan. Rasod qilganda mana bu oyna ochiladi. Bu oynada resurslarning nomi, yilingiz izmeringlari, sena degan grafasiga senasini qo'yamiz. Yoki bo'lmasa, hozir bu bitta smetani rasod qilgandagi bitta smetaning ichidagi resurslar chiqdi bu yerda. Birdaniga hamma smetani rasod qilsa bo'ladi. Hamma smetani rasod qilganda bu oynaga hamma smetadagi resurslar bitta bo'lib yig'iladi. Bir marta narx qo'ygandan keyin qolgan hamma smetalarga avtomatik tarqatib, jo'natib, boshqatdan rasod qilsa bo'ladi. Keyin hamma smetadan alohida rasod qilsa bo'ladi. Shunda nima qulayligi bor deganda, mana misol uchun bunaqa materiallar bor. Bolt, balti строительный. Bu materiallar arxitekturani rassenkalarda ham chiqadi, konstruksiyada ham chiqadi. Elektrikada ham chiqadi, hamma smetalarda bor, xuddi shu rassenka, xuddi shu resurs. Har bir resurs alohida rasod qilib narx qo'yadigan bo'lsak, bittasiga bitta narx, boshqa smetada boshqa narx ketib qolishi mumkin. Shu narsani oldini oladi bu. Umumiy stroykani rasod qilganingizda resurslar hammasi bitta yig'iladi. Mana shu bitta resursga bir marta narx qo'yasiz, shu narx qolgan smetalarga bir xil bo'lib tarqaladi. Hamma smetalarga bo'ldi, bir xil narxda chiqadi shunda. Stroykani qanaqa rasod qilsa bo'ladi? Stroykadagi istalgan bitta smetani ochamiz. Keyin tepada redaktor degan menyu, rasod degan menyu bor. Rasod menyuga kirib, rasod va stroyka degan menyu tanlaymiz. Tekushit sen iz stroyki. Buni tanlaganimizda rasod qiladi, narx qo'yganda umumiy stroykaga narx qo'yadi. Narx stroykaga saqlanib bo'ladi, keyin stroyka degan narxi har bitta smetaga alohida tarqatib chiqish kerak bo'ladi. Uni keyin ko'rib chiqamiz. Rasod qilamiz hozir. Ko'rsatingiz. Запустить расчёт. Smet pastroyka so'raydi. Yes. Yana bitta narsani aytib o'taman. Agar smetada terayotganda bironta xato bo'lsa, mana bunaqa yozuv chiqadi. Ishibka. Qattaligini ko'rsatadi. Smeta nomer 2, smeta 2, arxitekturni yurishingda pozitsiya shu ekan. Neverno zadan obyom. Hop. Arxitekturaga o'tamiz. 2 marta bo'lsa ham ochiladi smeta. Shu mana shu ashibkani 2 marta bossak bizga belgilaydi. Значит, mana shu pozitsiyada ashibka bor ekan. Neverno zadan obyom. Mana ham 2 ta vergula tushmayapti. Mana bu yerda formula kirgizgandek esinglarda bo'lsa plus qolib ketgan. 2/1 0.9 plus 2/1 16 ga ko'paytirgandik. Saqlang deb bosdik, endi yana boshqatdan rasod beramiz. Yes. Hamma smetani rasod qildi, hamma smetadagi resurslarni buradan chiqardi.
boyagi bo'ltam arxitekturada hisoblaganimizda da ayo bu ana kadar siyazda slabotoshnikda hisoblaganimizda 30 400 30 480 doğru. 0,08 kilogram idi. Stroke bo'yicha rashot qilganimizda rashot rashot past stroke tekurchisini stroke qilsak yes. Tamas medani yig'di boshqatdan. 30 484-inchi resurs. 6 kilogram bo'ldi. Значит, hammer smetadagi bo'ltani bitta joyga yig'di, bir marta narx qo'yamiz. Boshdan boshlaymiz. Затраты рабочих строителей. Человек час. Hozir 28614 so'm misol uchun. Mashinistga narx qo'yilmaydi. Mashinist narxi mana bu mashina mexanizmlarining ichida bo'ladi. Misol uchun avtopogruzchik narxi 50 ming so'm bo'lsa, 50 ming so'm ichida mana shu avtopogruzchik затратasi plus yana xarajati, avtopogruzchik xarajati yana plus bu mashinist ham xarajati shu 50 ming so'm ichida turgan bo'ladi. Narxlarni qo'yib chiqqanimizdan keyin OK knopkani bossak bizga umumiy resursning smeta chiqazib beradi. Smetamizda qaysi poryadkada ketayotgan bo'lsa, mana shu smetalarning nomi mana shu poryadka bo'yicha общий наконец-то ведомство идет операды. Кинчали я на вашу порядке будет сейчас сводный расчет для кинчали на вашу порядке будет сейчас когда мне тартибы, мы же тартибы будет сейчас когда мне тартибы, мы ему номер я барок. Номер смет, мы же 0 бар, 0 лике, 0 шунге кара порядке тартибки я келады. Бонусы ресурсный смет. Bizda hozir oxirida faqat NDS hisobladi. Chunki faqat NDSda galochka turgan ekan. U prochiy затраталарni hisoblashi mana mana bu yoqdagi danilaringizga bog'liq. Isxodni dani degan knopkamiz bor, protsent chizilgan. Bosasiz. Prochiy затрат подрядчики, prochiy производственный характер, prochiy заказчик, коэффициент риск. NDS, IS raqamini bek. Shularni yozsak, shularni hisoblab beradi. Misol uchun 727 производственный характер 54 коэффициент риск бўлса, коэффициент қўйилади. Бу процент эмас, 1.01 1% бўлса мисол учун 15% NDS страховка объекта. Окей. Шуларни белгилаб бошқа тоқ ўкини босамиз. Yani şu smetani boşqatdan açamız. Boşqatdan rashot qilayotganda smeta yopiq bo'lishi kerak çünkü ben şu smetani üstidan boşqatdan zapis qiladi. Mana prochiylar bilan birga hisoblab berdi. Bu umumiy resursni smeta, lokal resursni smeta. Endi har bitta smetani qanaqa qilib rashot qilish kerak? Umumi strokamızı rashot qildik. Unda narxlarni terib chiqdik hammasiga. Yani redaktorga o'tamiz. Endi strokamızda narx bor. Smetani o'zini rashot qilsak mana boshqatdan. Smetamiz hali narxi yo'q, pustoy turibdi, bo'mbo'sh turibdi, cenografiyasi. Redaktorga qaytib o'tamiz. Bu yerda seni degan menyu bor. Shunga qaramiz.
Проставить текущие цены и строки сметы поверх. Сюдан язык болсамыз, они строки сохранить болган нарланы, хар бите сметеге, в смете, хар бите сметеге тарказып чыкшы буйрук беремиз. Задан сөйлейді, копировать текущие цены и строки в смете. Yes. Записать? Yes. Язып чыкты, хармасын, энді башкаттан расчет кисек, шу сметан озыны. Нахлары билан чыкады. Narxlarimdan chiqadi, OK bossak, har bitta smetani rasho qilib chiqsa bo'ladi mana shunaqa qilib. Mana slaboточный сети degan ochil paydo bo'ldi, bu yerda olsamiz, mana slaboточный smetasi отдельно o'zi hisoblab berdi. Hop, lokal resurs deymiz 799000. Bu resurs. 799000. Har bir smetani ochib rasho't qilib o'tirish shartmi? Har bir slobi to'k rasho't qildik, vodoprovod arxitekturkan har birasini ochib rasho't qilib o'tirish shartmi? Yo'q, har birasini отдельно ochib rasho't qilish shart emas. Programma o'zi rasho't qiladi. Bu yerda yana shu rasho't menyuga kiramiz. Bu yerda endi rasho't всех смет по стройке deb bossak, stroyka bo'yicha nechta obyekt bor, nechta smeta bor, hammasini smetalarni alohida-alohida rasho't qilib hisoblab fayllarni sazat qiladi. Excelga chiqarib beradi. Buni bosamiz. Yes. Narxlarni uch kopirovka bo'ladi. Arxitekturaga ham tushdi, shu narxlar konstruksiyaga ham tushdi. O'ziga kerakli bo'lgan o'zini resurslarini narxlarini oladi, qolganlarini udalik qilib tashlaydi o'zi kerak emas. Astroykada umumiy narx turibdi har doim. Keyinchalik ham agar narxni o'zgartirmoqchi bo'lsak, bironta materiallarga, bir ikkita materiallarga, resurslarga, shuning uchun общий birinchi stroykadan rasho't qilib narxni o'zgartirib olib, keyin yana boshqatdan smetalarga tarqatsak, keyin yana общий smetalarni rasho'tga bossak, smetalarni rasho'tga chiqsak, o'sha qulayroq, tezroq bo'ladi. Chunki zarplarda misol uchun har bir smetada bor, xuddi shu bold har bir smetada bor, bir marta narxni o'zgartirasiz, tarqatasiz va har bir smetani keyin alohida o'zi rasho't qilib beradi sizga. Yana boshqatdan ko'rsataman, rasho't degan menyu, rasho't всех смет по стройке bossak, запустить расчет всех смет постройки чикады. Yes босамыз. Архитектураны расчет кылды, сметаларны сазат кылды, кейингисе конструкция, электроосвещение, хамма сметаларны өзі расчет кылып, файлларны Excelге сазат кылып, таярлап қояды. Расчет кылып болғаныңыздан кейін биттен ашып көрсеңіз болады. Расчет бўлди, результатга ўтамиз. Бу ерда стройкалар расчет қилган сметаларингиз кўп бўлса, бу ерда сортировка бор. Мана стройкани боссак, қайси стройка очиқ бўлса, редакторда ўша стройкани, ўша стройкадаги сметаларни кўрсатади мана. Демак, мана архитектура, мана бу общий стройка бўйича расчет, и мана булар қолган сметаларимиз, конструкция, электроосвещение, силовое электрооборудование, УВ, ВК и так далее. Конструкцияны ачабыз, архитектураны ачабыз. Пол раздел бойынша сметамыз. Исилада болса мана бу толщинасын коэффициент менен өзгөртүргөндүк 10 мм болду, общий 40 мм өзгөргөн. Биринчи раздел боюнча поли раздел боюнча итоглары. Кийин проём, анака проём деген разделибиз бар эле. Ушу проёмы боюнча итоглары и тегиде по всему разделам. По всем разделам. Итогу по всем разделам. Весь раздел бойынша, хар бир раздел бойынша общий итог, общий итогдан кийин прочийларни расчет кылып чыгарып берди. Мына ресурсный смета. Конструкцияны ачабыз. Bir marta narx qo'ygandan keyin qolgan smetalarga tarqatgandan keyin tarqatib, har bir smetani rasho't qilish o'zi tez tezlashadi. Har bir smetani ochib rasho't qilib o'tirmaysiz.
Bu smetana raşotka bo'lgandan keyin programmada yana qanaqa vazmonlik bor raşot bo'yicha. Svodniy raşot qilish kerak bo'ladi. Svodniy raşot har bitta strukturaning obshiy itoglarini yig'ib chiqish kerak. Har bitta smetalarning itoglarini yig'ib chiqish kerak. Buni ham programma o'zi hisoblaydi. Raşot menyusiga kirasiz yana. Ko'rib turgan bo'lsangiz, hamma raşotlar mana shu raşot menyuda yig'ilgan. Raşot menyusiga kirib, svodniy raşot pastroyki Detalizirovani bossak. Raşot zavirşon. Yes, okey. Mana, bunu çıktı yana. SV detalizirovani. İki marta basıp açamız. Bu, svodniy raşot deyiladi. Strokamızın nomi. İyi ketdi. Obyektimizin nomi. Administrativni izdaniye. Agar agar obyektlar ko'p bo'lsa, xuddi shunaqa obyektlar bu yerda yig'ilaveradi boshqa yana. Boshqa nom, boshqa obyektlar nomlari shunaqa chiqib turadi tagidan. Eng shu obyektda ichida qanaqa smetalar bor? Har bir smetaning zatrat trudasi, chelovekchasi qancha, chelovekchasi qancha, uni zarplatalari, mashina mexanizmlari, materiallari, material transporti, zagotovitelniy skladskiy расходлари и общий итог. Mana shu 5-dan 9-grafagacha bo'lgan obshiy itog hisoblab beradi bu yerda. Bu arxitektura konstruksiyada oborudovaniyalar yo'q ekan, 0 chiqdi. Faqat освещение bilan elektroborudovaniyalar bor ekan, mana bularning narxlari oborudovaniyalari bilan birga chiqdi. Keyin obshiy oborudovaniya bilan birga itogga chiqadi. Вот итого прямых затрат. 2 milyard 625 milyon çıktı. Bu svodniy raşot. Endi startivi raşot qilish kerak bo'ladi. U startivi raşotni ham o'zi hisoblab beradi. Yana kiramiz shunga. Raşot. Svodniy raşot pastroyki. Sokращённый kirs bo'lsak. Okay. Mana mana yana bitta pozitsiya paydo bo'ldi. 2 marta bosamiz. Milyar 625 milyon bu primo zatrat alayıydı. İtago premi zatrat. Premi zatrat. Endi bundan keyin bize koygan procentler boyunca proçilerini hesaplab beradi. Proizvodstvenniy xarakteri, proçi podrayçiki, strahovkasi i koeffitsient. NDS 15%. Zakachikka ham agar qo'yganimizda zakachikka ham hisoblab berardi. Bu общий bu стартовая стоимость это объект нама. Смета deyarli tayyor bo'ldi. Стартовый расчёт ham bor, svodniy расчёт ham bor. Svodniy расчёт bo'lgandan keyin har bir smeta bo'yicha o'zining alohida расчётlari bor. Shularning hammasini pechat qilib, proyekt bilan birga qo'shib topshirib olsak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi smetalarda, keyingi videolarda yana o'sha programmani yana qanaqa vazmonlari bor, imkoniyatlari bor, shular haqida tanishib chiqamiz.